Allah hamiga salom. Hozir mana bizda Lexus fari qo'yildi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu Derski chiqdi bo'ldi. Uzoqdan ko'rinishi mana vashi cho'kki. Qizil yonadi, ichi ham danis oq, ikki mana LED bor, uzun. Farani o'z yaqindan olib ko'rsaman sizlarga. Fara vashi konkretni Derski. Agar kimga qiziq bo'lsa, zaminga 70 dollar qilib bera olmasa, narxi vashi shokolad narxi. Ko'rayotgan bo'lsangiz vashi cho'kki. Keyin bularga mana orqasiga Lexus fari ham qo'yilgan. Lexus farlar bilan vashi konkretni o'tib. Bola hozir juda ham zo'r skidga ketyapti. Lexus farlar arzon narx bo'lgan. Keyin oldi ham zaminga 70 dollarga bunaq fari to'rsin, men topolmaysizlar. Bu faqat mana avto tuningda bo'ladi. Kelsanglar chiroyli cho'tki qilib beramiz. Kerak bo'lsa telefon qilinglar. Hozir mana bizda Nexus 3imizda navrot bo'ldi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham zo'r narsalar qo'yilgan bo'ldi. 725 BT mikrofonimiz, polnisi pechkalar xromovi qilingan, Captiva Scores, i mana o'sha AMG 205 rulimiz qo'yilgan. Mana mana detallar ham, stikla podyomniklari ham o'sha polnisi xrom bo'lgan. Ikkinchi polnisi tablo salon asshenasi hammasi bo'lgan. I polni salon aqua print bo'ldi. 66S video registrator har doimgide. Xo'p, kimga shunaqa navrotli kerak bo'lsa, anaq takoy deflektorli kerak bo'lsa, telefon qilinglar. Mashina vashi zver. Konkretni bomba chiqdi. Start stop knopkalar, xromiy pedallar, eng qizig'i bo'ldi, mashina salondan chiqishi bilan bizga kelishdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Kimga shunaqa navrotlik kerak bo'lsa, telefon qilinglar, sizlarga ham cho'tki chiroyli qilib beramiz. Mana hozir o'sha akamizga navrotlik qilib berganmiz. Tangirovkalar ham qilib berganmiz. Rossiyani olganlar. Xo'p, bola, bu mashinaning hozir biz apparaturaga qo'yganmiz. O'sha mana Machete subwoofer 500 nominalli olindi. Yashillari ham o'sha litrajiga to'g'ri keladigan. Ikki mana 1100 ta limon filtr olindi. Bu eski chivsilitlardan toza nominal chiqarib beradi. O'shaning uchun olindi. Ikki mana akkator o'sha tulpan olindi. O'sha yaxshisi bo'ladi. Xo'p, hozir bu mana 705 mikrofonga qo'yamiz. Xudo xolasi vashi zo'r chiqaradi. Bagajlariga qo'yib bitta video qilib eshitib ko'rsamiz. Bolalar, xo'p, mana hozir mana shu usulitli ikkinchi subwoofer tulpanning o'zi 320 dollarga turdi. Xudo xolasi, lekin shunga yarasha bitta mashinasi bo'ladi lekin. Kimga kerak bo'lsa telefon qilinglar shunaqa apparaturalar. Xo'p, ikkinchi nima narsalar qo'yilganligini ham hozir sizlarga bitta aytib o'taman. Bolalar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Narxni o'zi bilan ham sizlar bilan tanishtiraman. Xo'p. Qarochi bolalar, bu mashinada mana AMG restyling rul, xromvi knopkalar qo'yilgan, polnisi salon aqua print qilindi. Ikkinchi deflektorlar qo'yildi. Polnisi o'sha to'rtta deflektor kulichatorlar qo'yildi. Ikkigan bo'lsa mana Mers soat qo'yildi. Polnisi salon tablo qilindi. Manbetlarni aqua print qilib ko'rayotgan bo'lsangiz, motivi o'sha rysunikli naklekalar bilan vashi Derski chiqdi. Garajero mikrofon qo'yilgan bo'ldi. Ikki mana Lenovo video registratordan 7600S antiradar qo'yildi. Xo'p, bolalar, endi men sizlarga bittalab aytib o'taman. Xo'p, bolalar, rulimiz o'sha AMG restyling rul bo'ladi. Hozirgi kunda bu rul eng o'sha rullarni quroli desa ham bo'ladi. Bu rul vashi Derski chiqqan. Agar kimga bu rulimiz qiziq bo'lsa, xo'p, rulimizni 300 dollar qilib berdi. Ustanovkasi bo'lsa, ustanovkasi 400 ming so'm bo'ldi. Obshiy ham narsasini ishlatib berishlari bilan. Ikkigin, xo'p, rul narxini bildinglar. Tablo polnisi salon 3 yil garantiyali, o'sha yaxshisi qilingan. Tablo keladigan bo'lsa, bu ham Mers dizayn qilingan. Vashi Derski chiqqan bo'ldi lekin. Xo'p, tablomizda polnisi salonlari bilan obshiy qilib berdi. 650 ming so'm bo'ldi. Tablo chunki o'sha yaxshi diodlardan qilingan. O'sha bozorda nima desa bo'ladi, arzoni ham bor. Lekin ular to'g'risi bir oyga ham bormayapti. Ikkigin, xo'p, yana sizlarga tushuntiradigan bo'lsam, bolalar, deflektor mana Mers soat avariyni knopka kichkinasi bilan, ikkin ustanovkasi bilan i polnisi aqua printlari bilan, dazi manbetlari bilan bunimizni, xo'p, o'zi
مثال چه معنی خریله دیفلکتر مشو رم که بیالر بلن پونسی اکو پرینت لر بلن اپشی خسولش 250 دولار چخواد استنوفکسی بوسی استنوفکسی 50 دولار خبر دو خمسن شو اکو پرینت دیفلکتر لی مرساعت مماری نیکنوف کلی مامیو لر بلن ای اکو پرینت لر بلن ایکی خرومی کنوف کمزه بوسی سیکلوپادیونیکلان اوزنه 30 دولار خبر دو ustanovkasi ichida bo'lib ketyapti nimaga desanglar tablo qilinayotganligi uchun keyin pechka buriydigan o'sha anu общий hammasi mana shu xrom turishi 45 dollar bo'yapti mana shu ponsi xibeshlari bilan ko'rayotgan bo'lsanglar bu ham vashcha chiroyli chiqqan bolalar ikkigin bo'lsa xo'p bolalar karazero mikrofon o'zingizga olishgan bu karazero mikrofonni 350 dollarga olishgan vashcha derski chiqqan Lenovo video registratorimiz 50 dollar turadi. Antiradar 7600S bo'lsa 135 dollar turadi. Bolalar o'sha masalaga punkt yetib o'tdim. O'zingiz bitta hisob-kitob qo'ysanglar, qanaqaligini bilib olasizlar. Lekin mashina to'g'risi mana shu variant menga juda ham ko'p yoqadi. Budjetli variant ham vid bo'yicha eng oxirgi vidlardan bittasi bo'ladi. Konkretni zver bomba chiqqan bolalar. Zazorlar umuman yo ko'rayotgan bo'lsangiz zazorlar umuman yo mana bu avarinkalari ham zazorlari ham cho'tki tushgan soatlari ham yonishlari ham vashcha zo'r ko'rayotgan bo'lsangiz o'sha kak zavodskoy bo'lib yonmoqda havo chiqishlari keladigan bo'lsa ko'pchilikda shu problema bo'ladi ko'pchilik havosini vashcha to'g'risi bo'lib bekitib qo'yadi umuman chiqmayapti mayli suvda uncha bilinmaydi lekin ertaga konditsionerda to'g'risi moshinangiz qizib yuraveradi xo'p bolalar havo chiqishi juda ham zo'r hozir man sizlarga mana misolchi mana bu yog'ini olib beraman endi havosini mikrofon orqali tekshirsanglar ham bo'ladimi bilmayman vashcha gurlayapti lekin havosi chiqishi vashcha zo'r lekin endi hozir man sizlarga qanaqa tekshirib bersam bo'ladiyu hop misol uchun bolalar mana salfetkani olamiz havosi qanaqa chiqayotganini o'zingiz bila olasizlar mana misol uchun chirp deshyapti ko'rayotgan bo'lsanglar salfetkani ushlab bo'lmayapti ikkalani o'rtasidan ham mana polnisyu chirp deshyapti ikki mana bu yog'i ham polnisyu chirp deshyapti havosi chiqishi lekin juda ham zo'r bolalar vashcha cho'tki chiqyapti ko'pchilik shunisini parod qilib qo'yapti bekitib qo'yapti hop bolalar mana man sizlarga bitta tushuntirdim kimga qiziq bo'lsa avtotuningga murojaat qilamiz arzon narxlarda qilib beramiz bolalar hop bolalar bu videoga endi bitta like bosamiz kommentda bitta bomba qo'yamiz kerak bo'lsa telefon qilinglar kelsanglar chiroyli cho'tki qilib beramiz bundan ham zo'r narsalar xudo xohlasa olib kelamiz yengilliklarni kelsanglar chiroyli qilib ustanovkasi bilan qilib beramiz bolalar moshinani eng qizig'i salondan primo haydab kelishyapti primo salondan haydab bizani oldimizga kelishyapti okilar endi bizani подписчиклар bo'lishadi o'shanga mana bularni ham moshinanikisini cho'tki qilib berdi moshinani endi bitta tashqaridan olib beramiz usti ko'rinishi bolalar o'sha tashqaridan dabyobnik qilib beraman orqa tonirovkalari ham vashcha zo'r chiqqan и orqaga mana mana bunaqa yangicha restayling 222 dizayn fari qo'yilgan 511da xudo xohlasa mana shunaqa faridan taqish niyat bor hop ikki mana moshinani yon atrofidan и oldiga bo'lsa ravon fari taqilgan ravon farilar ham vashcha конкретный derski chiqqan bolalar kimga qiziq bo'lsa telefon qilamiz xudo xohlasa avtotuningni bolalar qurilishi ketyapti mana magazin уже tayyor bo'lib qolyapti orqada katta proyekt servis bo'lyapti hammasi cho'tkiyapti kimga qiziq bo'lsa telefon qilamiz endi narx navosini aytdim juda ham zo'r narx navolardan bittasi bo'ladi
گپ یه لکه من این ماشینی آخته بالا خمه ای خیر لایک باشید سنچمسن کمینت ویدیو نکرگه این لدن که این او به نسی آسپیتیله